Akalar, buni qaranglar. Suv satsalaring boru, xuddi bunday bo'lib, go'nglariga o'xshab mashina bo'lib, yumalab tushib ketaveradi xondan bo'ladi. Akalar, endi ayol kishi ham qiynalmaydigan sharoit qilib berish kerak, akalar. Ya'ni bu qo'yxonamiz poltaxtali bo'ladi. O'zi asli poltaxtadan go'ng yumalab tushib ketaveradi. Chunki bu yerda uklon bo'ladi, qalin poltaxtalardan qo'yib berilgan bo'ladi. Endi bemalol qo'y boqsa ham bo'laveradi, akalar. Mana tepadan ko'rsam ham buzilib ketmaydi. 100 kilo, 150 kilolik qo'ylardan ham bo'laveradi. Bu bitta eshikli, akalar, mana. Shunday ko'tarsalaring, suv idishini oxiridan yasab berganmiz. Oxiridan beriladigan uchun undan tashqari boshqacha ham qilib berilaveradi. O'zim chiqib ko'rsatib qo'yaveraman, akalar. Bu ya'ni 3 metrga 1,5 metrlik qo'yxonamiz. Общий li bo'ladi. 6 ta, 7 ta qo'y bemalol turaveradi. Qo'chqorga, ya'ni moslangan, baquvvatidan konteynerdan emas, bu trubali bo'ladi. Заказ bo'yicha ishlanadi. Qaranglar, trubani заводской qilib qo'yxona qilib berilgan bo'ladi, akalar. Undan tashqari bular заказ ga 3 metrli, 4 metrli xonali deysizmi, har xil turlardan qilib berishaveradi. Manzil Farg'ona viloyati, Qo'shtepa tumani. Доставка xizmatiga keladigan bo'lsak, доставка xizmati O'zbekiston bo'ylab bor. Undan tashqari mana bu tomonda, ya'ni ikkita qo'yxonani Andijonga jo'natilyapti. Hozir mashinamizni yuklab yuborishadi. Birinchi qo'l zavodidan qo'yxonani ko'rsatib o'tyapmiz. Kim chorvadaga qiziqqanlar bo'lsa, qo'yxona olaman desalaring, pastki raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib yetkazib beriladi.